Salom azizlar. Demak, bugun gaplashadigan mavzuyimizda stressdan qochishning yo'llari. Doktor Akbar Shoh. Stressdan qochishni tavsiya beradigan vrachlar uni qanday amalga oshirish haqida juda ham oz yoki umuman gapirishmaydi. Bechara bemor nima haqida, nima qilish kerakligini bilmasdan baribir stressdan qocha olmaydi. Keling azizlar, biz sizlarga eng mumkin bo'lgan, qilish mumkin bo'lgan 7 xil usulni aytib o'tamiz. Demak, birinchi usul bu kitob o'qish. Kitob o'qish deganda albatta og'ir terminlarga ega bo'lgan kitob emas, balki detektiv yoki dramaga iborat bo'lgan kitob o'qish va bunda siz 65% ga stressni yo'qotasiz. Ikkinchi usulda musiqa eshitish. Bunda albatta asabingizga tegadigan hozirgi zamonaviy estradagi musiqalar emas, balki klassik musiqalarni eshitish yoki jo bo'lmasa Qur'on eshitish sizdagi stressni yo'qotadi. Hattoki motivatsiya ham chaqirishi mumkin. 3-chi usul uyqu. Uyqu deganda uyga borib kelish yoki ofisda uxlab qolish emas, balki tez uyquni nazarda tutganmiz, ya'ni yotgan joyingizda tepaga qarab qolib yotgan, qo'llaringiz bir tekis bo'lgan holda tepaga qarab bo'shliqda miyangizning ichida bir nuqtani tasavvur qilasiz va ko'z yumgan holda o'sha nuqtani o'ylaysiz. Tez uyqu amalga oshadi va stressdan qochasiz. 4-chi usul sport bilan shug'ullanish. Albatta, stressga tushganingizda shartta borib sport bilan shug'ullanish emas, balki turgan joyingiz yoki o'sha qatdadir bo'lsangiz, anjimaniya, prisidaniya, sport mashqlarini nazarda tutamiz. Yoki planka turish, yoki qandaydir xuddi askarga o'xshab turgan joyingizda qo'l-oyog'ingizni harakatlanmaga oshirish stressni yo'qotadi. 5-chi usul bu attraksionga borish. Ya'ni attraksionga borib uni tomosha qilish emas, balki attraksionda uchish. Attraksion deganda sizni yuragingizni xovrinni chiqarib yuboradigan va vohma uchiradigan, rangingizni oqartiradigan stressni unutishga majbur qiladigan attraksionlardan foydalanish. U balanga chiqadimi yoki ilon izi simon harakatlarini attraksionda qatnashishmi? Ixtiyoringizda qatnashish. 6-usul. 6-usul bu musiqa instrumentlarini chalish. Musiqa instrumentlarini chalish. Ya'ni agar imkoningiz bo'lsa, shumi, ya'ni cho'qin tashqari chiqmaydigan himoyalangan xonada, agar imkon bo'lmasa, qo'shnilaringizga Allah sabr bersin. Musiqa chalish, misol uchun, skripka chalish yoki rayal chalish yoki shunga o'xshagan qandaydir instrumentni, musiqa instrumentini chalish tavsiya beramiz. Va oxirgi 7-chi usul, bu usulda siz agar imkoningiz bo'lsa, dala joyiga chiqib, ochiq keng joyga chiqib, biror bir tovushni, A-mi, B-mi yoki boshqa bir tovushni baland ovozda uzoq cho'zib baqirish, ko'kragingizni havoga to'ldirib baqirish. Buning natijasida sizdagi stress yo'qoladi. Bunga albatta biz kafolat beramiz. Azizlar, salomat bo'ling. Doktor Akbar Shoh. Hayotdan lazzat oling.